Mana o'sha ko'pchilikni qiziqtirayotgan Cobaltni yengillangan varianti Yunusobod avtosavdoga yetib keldi. Bu yengillangan Cobaltimizda ikki xil komplektatsiyada chiqqan, ya'ni Style MCM va Midnight MCM. Hozir men sizlarga nima o'zgarishlar bo'lganini hammasini ko'rsatib beraman. Asosiy ko'p o'zgarish salon qismida bo'lgani uchun birinchi sizlarga salon qismini ko'rsataman. Ko'rsanglar bo'ladi. Salonni rangi to'liq o'zgargan, ya'ni salon to'liq qora rangda ishlab chiqarilyapti. Oldingi holatda bilasizlar, jigar rangi edi. Bu safar endi salon to'liq qora bo'lgan. Bundan tashqari o'zgarishlarni ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, asosiy o'zgarishlardan rul o'zgargan, ya'ni rulga multimedia установка qilingan, multimediani boshqaradigan knopka va круиз-контроль управление va tablo umuman boshqa dizaynda, ya'ni Tracker 1 tablosi bilan bir xil dizayndagi tabloda ishlab chiqarilyapti. Asosiy yana bir narsa ko'rsanglar bo'ladi, bunga Chevrolet Avto monitori установка qilingan, Bluetooth hamma funksiyalari bor. Lekin eski holatdan ko'ra bu ancha juda chiroyli chiqqan. Va yana bitta qo'shimcha, bunga обогрев funksiyasi qo'shilgan. Обогрев управление knopkalari mana bu pastki qismda joylashgan. Salon qora bo'lgandan keyin salondagi чехол lar ham bunga mos qilib to'liq qora qilingan, ko'rsanglar bo'ladi. Eski holatda bu to'liq material ko'rinishda edi. Bu safar bundagi o'zgarishda to'liq qora кожа va o'ziga yarashadigan chiroyli dizayndagi чехол ko'rinishda qilingan. Cobalt Midnight pozitsiyasida bilsanglar, diskasi, faralari qoraytirilgan, Midnight MCM pozitsiyada esa qo'shimcha orqa bamperdagi nikel joylari qoraytirilgan, oldi облицовка dagi nikel joyi ham to'liq qora ko'rinishda qilingan va asosiy yana muhim o'zgarish mashinani motor qismida bo'ladi. Motordagi o'zgarishlar, motor sistemasi to'liq gazga moslashtirildi, ya'ni gaz установка qilingandan keyingi ishlash sistemasi yanada kuchaytirilgan va mashinani kompyuter sistemasi ham o'zgartirildi va ABS tizimi yanada yaxshi ishlaydigan qilib rivojlantirilgan. Style MCMdagi o'zgarishlar, motor o'zgargan, ya'ni Midnight MCM bilan bir xil ko'rinishda va salondagi o'zgarish uchta farq, ya'ni multimedia rul knopkalari, tablo и monitor. Mana shu uchta farq bor. Avtomobilni kelib ko'rmoqchi bo'lsanglar, Yunusobod avtosavdoga tashrif buyurib, bemalol ko'rishinglar mumkin. Avtomobilni xarid qilish shartnoma ochilgandan keyin, shartnoma ochilishi Instagram sahifada e'lon qilinadi.